Navbatdagi mehmonlarimiz Urganch davlat universitetida faoliyat yuritib kelayotgan, aynan qovunchilik borasida qishloq xo'jaligida agrotexnikalari va yangi loyihalari ustida ishlayotgan bir guruh olimlarimiz borlar. Xush kelibsizlar. Eng avvalo keling, oliygohda bugun Urganch davlat universitetida qilinayotgan ishlarga to'xtalsak, qovunchilik sohasi yangi soha. Xo'sh, qadimiy navlarni ixtiro qilish, ya'ni Xorazm qovunchiligini qayta tiklash va yangi navlarni yaratish borasida ham ishlar olib borilmoqda. Sanjar aka, xo'sh, bu borada oliygohdagi izlanishlar, talabalarning izlanishlari, ilmiy xodimlarning izlanishlari qanday bo'lmoqda? Avvalambor assalomu alaykum. Katta rahmat sizga shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Albatta, hozir davlatimiz tomonidan ilmiy tadqiqotga, ilmga bo'layotgan imkoniyatlar bu juda ham yaxshi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan keyingi shu oxirgi 5 yillikda qishloq xo'jalik sohasiga juda ham katta e'tibor qaratyaptilar. Albatta, o'sha qishloq xo'jalik sohasini ilmiy tadqiqot muassasalari bilan uyg'unlashtirgan holda ko'pgina ilmiy tadqiqot ishlari, innovatsion loyihalar ham amalga oshirilmoqda. Jumladan, bizning Urganch davlat universitetimiz faol ilmiy xodimlari bu borada mevachilik, uzumchilik yo'nalishlari bo'yicha, sabzavotchilik, poliqchilik sohalari bo'yicha keng ko'lamli ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqdalar. Tabiiy va qishloq xo'jalik fanlari fakultetida mevachilik va sabzavotchilik kafedrasida bir guruh yosh tadqiqotchilar Urganch davlat universiteti tajriba xo'jaligida, tajriba maydonida bir qator ilmiy ishlarini olib bormoqdalar, jumladan qovun yetishtirish agrotexnologiyasi, qovun kasalliklariga qarshi kurash chora-tadbirlari, qovunni qayta ishlash va saqlash texnologiyalarini takomillashtirish ustida ham juda ham katta ishlar bo'lmoqda. Endi jumladan mevachilik va sabzavotchilik kafedrasida yosh tadqiqotchi Abdullayev Dadaxon hozirda o'sha Quyamu daryo hududlarida yetishtiriladigan qovun navlari ustida o'sha oziqlantiruvchi preparatlardan foydalanib, o'sha gidrogellarni qo'llagan holda shu qovunimiz shu butun vegetatsiya davrida ko'p suvga talab bo'lmagan holda o'sha preparat orqali o'stirish ustida ish olib bormoqda. Bu ilmiy tadqiqotdan asosiy maqsad o'sha quroqchilikni oldini olish maqsadida o'sha qovunga beriladigan namlikni uzoq muddat saqlanib turish jarayoni ketadi bu tajribada. Endi hozir yuqorida qovunchilik maktabi haqida ham siz so'z olib bordingiz, rahmat. Urganch davlat universitetida o'sha qovunchilik bo'limi tashkil qilingan. Qovunchilik bo'limida qator sektorlar faoliyat olib bormoqda. Bu sektorlarda juda katta ko'lamli ilmiy tadqiqot ishlari ham juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bunda o'sha mevachilik, sabzavotchilik kafedrasi talabalari ham bu tajribalarga, bu ilmiy tadqiqotlarga bevosita jalb qilingan. Hozirda bizning qovunchilik bo'limimizda Xorazm qovunlarining o'sha ertapishar, o'rtapishar va kechpishar navlarini 80 dan ortiq namunalari, o'sha urug'lari gen bank sifatida saqlanmoqda. Undan tashqari hozir O'zbekiston Respublikasining Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligiga bizning universitet ilmiy xodimlari bilan hamkorlikda o'sha sabzavot, poliq, ekinlar va kartoshkachilik ilmiy tadqiqot institutining bir guruh olimlari bilan hamkorlikda gandimiyon va iftixor qovun navlari patent sifatida berilgan. Bular hozir 2 yillik nav sinash obyektlarida juda ham muvaffaqiyatli o'tdi va hozir ular istiqbolda sanalib turibdi. O'ylaymanki, 15 mana shu dekabrni 15-20 sanalariga xudo xolasa patentni ham 2 nav bo'yicha qo'lga kiritamiz va Xorazm qovunlari yana 2-taga ko'payadi, nasib bo'lsa. Yangi navlar. Ha, yangi navlar. Endi 1 yil oldin 2022 yilda o'sha sabzavot, poliz
kartoshkachilik ilmiy tadqiqot instituti bilan qonunning oftop navini biz ixtiro qildik. Bu hozir o'sha fermer xo'jaliklarimizga, dehqonlarimizga tavsiya sifatida uni yetishtirish texnologiyalari haqida ma'lumotlar berilyapti. Urug'lari ham ularga berilyapti. Va bu navimiz hozirgi bizning tabiiy iqlim sharoitiga juda ham mos va yaxshi o'sadigan sho'rga chidamli, o'sha qurg'oqchilikka chidamli navlardan sanab turibdi. Endi shu yerdan yana bir narsani men har shu ko'rsatuvga kelganda ta'kidlab o'taman. Ayniqsa poliz ekinlarini bizning viloyatimizda yetishtirish juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ayniqsa mana shu Gurlan, Yangi bozor tumanlarida dehqonlarimizning bir an'anaviy bir agroteknik tadbiri bor. Ya'ni qon yetishtirish bo'yicha. Ular bemalol o'sha Quyamadaryo hududlarida joylashgan yerlarga qovunni bemalol suv yetishtiradi. Hozir ko'ryapsiz mana respublikamizda ayniqsa bizning Qoraqalpog'iston Respublikasi yoki Xorazm viloyatida suv tankchiligi kuzatilmoqda. Endi shu qurg'oqchilikka chidamli navlarni yaratishimiz faqat poliz ekinlarini o'zida emas, masalan, paxta navlarida, bug'doy, masalan, sholi kam suv talab qiladigan navlarni biz ixtiro qilishimiz kerak va ular ham ixtiro qilinyapti. Hozir Xorazm Ma'mun Akademiyasidan ko'rdingiz, bir guruh olimlarimiz bu haqida ham ma'lumot berishdi. Nasib bo'lsa, shu keyingi hayotimizga talab qilinadigan navlarni yaratish harakatida bo'lamiz. Endi hozir Toshkent irrigatsiya va mexanizatsiya institutining bizda 3ta yo'nalishi Urganch davlat universitetida tashkil qilinishi ko'zda tutilmoqda. Bular hozir boshlanish etaplari boshlangan. Rejada hozir 3ta yo'nalish, ya'ni o'sha nasos gidrostansiyalari tashkil qilish yo'nalishi va irrigatsiya ta'lim yo'nalishi bizning Urganch davlat universitetida xudo xolasa 2024-yil o'quv yilida 3ta yo'nalish ochiladi yosh avlodlarimiz uchun va mevachilik va sabzavotchilik kafedrasida bugun nasib bo'lsa tutchilik ipakchilik bakalavriat yo'nalishini ochish niyatidamiz va keyin mevachilik uzumchilik magistratura yo'nalishini ochish harakatida turibmiz. Hozir bu jarayonlar boshlangan. Nasib bo'lsa o'zimizni o'sha viloyatimizda Urganch davlat universitetida ko'plab yo'nalishlarimizni tashkil qilib shu yosh avlodlarimizni shu qishloq xo'jalik sohasiga tayyorlashda xizmat qilaveramiz. Rahmat. Rahmat. Olimlarni ham eshittirar ekansiz, mana shu jarayon rejalar bilan o'rtoqlashdingiz. Keling, qishloq xo'jaligi sohasidagi agrotexnikalar borasida ham to'xtalsak. Oybek aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Universitetimizning agronomiya kafedrasida bugungi kunda bir nechta ilmiy tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Bevosita bugungi kunda iqlim o'zgarishi bilan bog'liq, bevosita resurslarni tejash bilan bog'liq turli xil texnologiyalar ustida ilmiy ishlar olib boryapmiz. Xususan bugungi kunda suv asosiy muhim resurs hisoblanadi. Xususan qishloq xo'jaligida, ya'ni sug'oriladigan suvlarni tejash, ya'ni bu asosan bizning sug'orilgan maydonlardagi yer yuzasini tekislash bilan bog'liq bo'ladigan birinchi masala bo'ladigan bo'lsa, ya'ni lazer nevelida tekislash, undan keyingi tomchilatib sug'orish, yog'murlatib sug'orish texnologiyalarini bevosita qo'llash. Xususan bugungi kunda universitetimizda nimachani aytib o'tishim mumkin. Maxsus prezidenti qarori bo'yicha yerlarni lazer nevelida tekislash texnologiyasini mahalliy sharoitda ishlab chiqish loyihasi boshlangan. Xususan mahalliy sharoitda, masalan, dehqonlarimiz tomorqa yer egalariga mos texnikalarga bo'lgan texnikani ishlab chiqish, ya'ni bevosita yerlarni aniq qilib tekislaydigan. Bundan tashqari tuproq unumdorligini oshirish bo'yicha texnologiyalar, ya'ni bevosita bilamiz tuproq unumdorligining asosiy ko'rsatkichlaridan biri bu tuproqning gumus miqdori, ya'ni chirindi miqdori. O'sha chirindi miqdorini oshirish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlar. Ya'ni bunda bevosita organik qoldiqlar yoki qishloq xo'jalik qoldiqlarini
imkon qadar tezroq vaqtda chiritish, ya'ni chiritib biogumus holatga olib kelish ustida ilmiy ishlar olib boryapmiz. Ya'ni bu chiritilgan biogumus bevosita dehqonchilikda qishloq xo'jalik ekinlariga qo'llash mumkin bo'lgan. Hozirgi kunda doktorantlarimiz, magistrantlarimiz bu bo'yicha ilmiy ishlar olib boshlagan. Bundan tashqari yerga ishlov berish texnologiyalari, masalan uchun bilamiz, kuzgi bug'doy iyun oyida yig'ishtirib olinadigan bo'lsa, kuzgi bug'doydan keyin takror ekinlar yetishtiriladi. Albatta, takror ekinlarni yetishtirish qisqa vaqt ichida amalga oshirilishi kerak va bu bo'yicha bir yangi texnologiyalarni boshlaganmiz. Bevosita resurs tejamkor texnologiyalar, ya'ni bugungi kunda rivojlangan mamlakatlarda minimal ishlov berish yoki bo'lmasa haydamasdan ekish texnologiyasi. Ya'ni bu deganimiz imkon qadar kam suv sarflab, ya'ni o'simlik qoldiqlaridan foydalangan holatda, ya'ni kuzgi bug'doydan qolgan kombaynlardan qolgan qisman somonlardan foydalangan holatda namlikni imkon qadar uzoq vaqtga saqlash nuqtai nazaridan texnologiyalarni ham boshlaganmiz. Bu bo'yicha doktorantlarimiz ilmiy ishlarni boshlagan va bugungi kunda bilamiz, texnika yerga ishlov berish xarajatlari fermerlar tomonidan asosiy resurs hisoblanadi. Va bu borada universal ekish agregatlari bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini ham olib boryapmiz. Ya'ni kompleks holatda ham ekadi, ham mineral o'g'it beradi, ham organik o'g'itlarni bevosita qo'llaydigan ekish agregatlari bo'yicha ishlar olib boryapmiz. Bu ekish agregatining qisman patent olindi ba'zi qismlariga. Va xudo xolasa keyingi yil, ya'ni 2024-yilda bunu tajriba maydonlarda amaliyotda sinab ko'rish rejalarimizda bor. Katta rahmat. Keling, yana qanday yangi loyihalar bor? Shular haqida to'xtalsak, nima bo'lgan ekan? Avvalambor assalomu alaykum. O'zim ma'lum qaraganda Urganch davlat universiteti hududdagi ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi, ilmiy salohiyatga ega bo'lgan eng katta tashkilotlardan birisi hisoblanadi Xorazm viloyatida. Universitetda mingdan ortiq professor o'qituvchilar faoliyat yuritmoqda. Shuning 30%dan oshig'i ilmiy unvonga ega bo'lgan xodimlar hisoblanadi. Ya'ni ularda PhD va doktor science unvonlari mavjud professorlar. Shu unvonlarga ega bo'lgan xodimlarimiz, professorlarimiz, olimlarimiz tomonidan davlat dasturlari doirasida strategiyalar dasturlari doirasida ilmiy loyihalar hududdagi muammolarni yechimiga qaratilgan ilmiy loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining PQ 307 son qarori doirasida Urganch davlat universitetida 9 ta loyiha amalga oshirilayotgan bo'lsa, shundan 4 tasi aynan qishloq xo'jaligiga yo'naltirilgan. Bu universitetimiz olimlari tomonidan amalga oshirilmoqda. Shu 4 ta loyihaning ichida mana Oybekanmi lazer niveler ishlab chiqarish loyihasi ham bor. Bu 4 ta loyihamiz qariyb 7 milliard so'mdan ortiq mablag' hisobiga universitetda budjetdan tashqari mablag'lar hisobidan amalga oshirilmoqda. Bu loyihalarga to'xtaladigan bo'lsak, bu loyihalarimiz qishloq xo'jaligida zararkunanda organizmlarga qarshi yangi GATT tizimlari asosida kurash tizimini ishlab chiqish, bu raqamli texnologiyalar asosida kelgan oziq-ovqat logistika tizimini ishlab chiqarish, bu ham raqamli texnologiyalar asosida. Keyingi loyihamiz bu Oybekam loyihalari lazer nivellarni ishlab chiqarish, bizda seriyali lazer nivellar ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Undan keyingisi bu yangi turdagi makro mikro elementlarni o'zida saqlaydigan yangi turdagi biologik o'g'itlarni ishlab chiqarish loyihalarimiz bor. Bu loyihalarning barchasi Urganch davlat universiteti olimlari tomonidan o'z g'oyalari, o'z tadqiqotlari natijasida ishlab chiqarishga tatbiq qilinib, viloyatimizda respublikamizning qishloq xo'jaligini keyingi bosqichga ko'tarishga turtki bo'ladi, sabab bo'ladi. Va undan keyin universitetimizda qishloq xo'jaligini raqamli texnologiyalar asosida yanada boshqarish bilan bog'liq bo'lgan yanada ko'plab tadqiqotlar olib borilmoqda. Ko'plab xorij davlatlari bilan hamkorliklar amalga oshirilmoqda. Qo'shma loyihalar qilinishi rejalashtirilgan va bu borada ishlarimiz, kelajakdagi rejalarimiz juda ham katta deb ayta olaman. Katta rahmat, ajoyib suhbat va ma'lumotlar uchun.
Bugünkü bayram sizlerge hem kutlu olsun deyimiz. En muhimi bugün yurtumuzda acayip bayram şok kezmaqta. Mana qishloq xo'jaligi xodimlari kuni, O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi qabul qilingan kun. Ve bir vaqtning o'zida mana shunday bayramlar yurtimizga yarashadi. Qo'shaloq bayramlar. Sizlarga ham bayram kutlu olsun deyimiz. Katta rahmat.